Assalomu alaykum, Qo'qon Optim kuzatuvchilari. Ko'ylaklarimiz mana. Aka, bularingiz qanchadan? Birinchi uchtasi 40 000 so'mdan. Mana uchalasi, ha? Ha. Ha. 48, 50, 52 razmer. Necha yoshga tushadi endi bular? Kattalarga. Material nima bular? Materiali Slim shtampildan 3D. 3D. Pul bosilgan. Ha. Bularichi, aka? Bular ham Slim shtampildan bo'lgan 54, 56 razmer, kassavoy tikilgan. 45 000 so'm. 45 ming, ha? Bularichi? Mana shu 45 000 so'mdan u oxirmagacha. Katta ko'ylaklargacha. Buninggacha? Ha. Har kuni yangi chiqadi. Qancha deysiz? 45 ming? 45 ming so'm. 45 ming ekan mana shu ko'ylaklar. Bularichi mana? Katta ko'ylaklarimiz uchta rasetkada bor. 38 000 so'mdan 58, 60 razmer. Ha, velikan razmeri. Velikan ha? razmeri. Ha. Uzun. Biri 45 bo'yi. Qanchada bu narxi? 38 000 so'm. 38 ming. Bularichi, aka? Bularimizdan hozir ikkita rasetka bor. 100 000ga uchtadan. 100 mingga uchtadan. 33 ming qanchadan tushadi, ha? 33 000 qanchadan? Aka, nomerlaringizni aytib qo'ying bo'lmasa. 90lik 90lik 627 627 29 29 05. Mana o'z tovarlari ham tugabdi akam. Mana shu nomerga aloqaga chiqsalang, mana optim birinchi qo'l bu ham. Xohlasalang zakaz, xohlasalang chiqarib beradi. Shu nomerda Telegram bor. Telegram bor ekan shu nomerda, aloqaga chiqaverasizlar.